Old sotuvli yerimizda sotuvga qo'yilyapti. Bir sotuvga 25 ming dollardan so'rashyapti. Qadirdonlar, Toshkent tumani Kirovga yetib kelganmiz. Mana marhamat. Yerimizning razmerini ko'ringlar. 4 burchi. Hop, uzunligiga ketgan 23 metr, kengligi bo'lsa 26 metr bo'ladi. Endi agar 1-2 metrda adashgan bo'lsam, uzr so'rayman. Bu joyimizni plus yana bonusi ham bo'ladi. Mana mana bu zahvat joyi ekan. Mana masjidgacha hujjat, old sotuv, hamma narsalar zo'r turibdi. Bu odam bo'lsa qo'shib olingan joyi bonus hisobida sizlarga kirib ketadi. Endi bu kiruvish yo'ligimizda bo'yapti. Xo'p, yo'ligimizning kengligi 3 metr kattalikda. Hozir endi tashqariga chiqib, lokatsiyaga aniqlik kiritamiz. Ketdi. Mana bu tashqi mahallani ko'rinishi bo'ladi. Ko'cha keng. Mana mana Olmazor ko'cha. Hozir u yoqqa chiqib, sizlarga lokatsiyani yanada aniqroq qilib ko'rsatib beramiz. Ketdi.